Assalomu alaykum. Tong sahar, qushlar chug'uri, yo'llar jim, ohista bordim. Oila muqaddas deb atalgan noma. Er-xotin yaxshi yashadi deb bo'lmaydi. Baribir oila. Lekin erning xarxashasi hech tugamadi. Oddiy chubdan rashk qildi. Ko'cha yuzini ko'rsa urush. Ish qilmaysan deb ajralish. Qiziq holat. Buni kuzatganman. O'ylab topilgan narsa emas. O'sha men tanigan qiz erini yaxshi ko'radi. Lekin nimasini dersiz? Men ham hayronman. Lekin nima maslahat berishni bilmayman. Chigal hayot taqdir. Unga achinsam noshukurlik. Ba'zida yaxshi bo'lgan er kiyim ham olib beradi. Nimani yaxshi ko'rsa, olib borib yegizadi. Mana hayot. Kimlardadir shu holat bordir. Yana kim bilsin. Men tanigan qiz senga muvaffaqiyat. Kuching, qurbing yetguncha yasha. Qolgani Xudo poshsha. Rahmat do'stlarim hammaga.